Mamlakatimizda muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish, energiya tejamkor texnologiyalarni keng joriy etishga katta e'tibor qaratilyapti. Bu borada prezidentimiz tomonidan qabul qilingan tegishli qaror muhim dasturlar amal bo'lib xizmat qilmoqda. Toshkent davlat agrar universiteti hududida 5 ta talabalar turar joyi binosi, 11 ta o'quv hamda 6 ta o'quv yordamchi binolar mavjud. Tabiiyki, ularning barchasini elektr bilan ta'minlash, sovuq kunlarda tabiiy gaz orqali xonalardagi issiqlikni saqlash biroz mushkul bo'lgan. Ammo energiya tejovchi usullarni keng joriy etishdagi urinishlar natijasida bir o'q bilan 2 quyon urildi deyish mumkin. Ya'ni ham energiya talabi qondirilyapti, ham pul mablag'lari tejalyapti. Toshkent davlat agrar universitetining hozirgi zamonaviy qozonxonalari 2023 yil ishga tushirilgan. Shu davrgacha markaziy isitish tizimidan universitet issiq bilan ta'minlangan. Universitetga umumiy 21 ming kilovattlik maxsus qozonlar o'rnatilgan. Har bir binolarda quvvatidan kelib chiqib 7 ta qozonxonalar universitet hududi bo'yicha qurilgan. Shu vaqtgacha markaziy issiqlik tizimidan olganimizda 1 yillik o'sha mavsum davrida 5.5-6 milliard so'mlik xarajatlar ketardi. O'zimizni individual qozonxonalarni qurganimizdan keyin esa 2 milliard 700 3 milliard so'mgacha xarajatlar ketyapti. Shunda universitetimiz 3 milliard so'm pullarni tejab qolyapti. Eng zamonaviy qozonxonalardan tashqari oliygohdagi barcha bino tomlaridan unumli foydalanilgan. Ularga 2 turdagi quyosh panellari o'rnatilgan. Universitetni ehtiyojidan kelib chiqqan holda umumiy quvvati 2375 kilovatt-soatga ega bo'lgan quyosh panellarini o'rnatganmiz va bu bizni ichki ehtiyojlarimizni qoplash va kerak bo'lsa ortiqcha qismini elektr tarmoqlariga mablag' to'lov hisobiga yetkazib berish ham imkoniyatini beryapti. Ekologik xavfsiz elektr generatori hisoblangan quyosh panellari tadqiqotlarga ko'ra inson sog'lig'iga bezarar deb topilgan. Shu sababdan ham Toshkent viloyatidagi boshqa ko'plab yirik tashkilot va korxonalar orasida muqobil energiya manbalarini o'rnatayotganlar soni kundan-kunga ortib bormoqda.